Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. Allohning soyasidan boshqa soya yo'q kunda Allohning soyasi ostida bo'ladigan 7 toifa insonlar kim degan savol beribdilar. Bu hadis qayerda kelgan? Bu hadisning qisqacha bir matnini o'qib beramiz, sharhiga kirishmaymiz. Sharhi to'g'risida bir darslar uyushtirishlik kerak buni. Bu hadis sahih, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslimda kelgan. Abu Hurayra radhiyallahu anhu dan va boshqalardan rivoyat qilingan. Sab'atun yudhilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. 7 toifa borki, Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q kunda Allohlarni o'z soyasi ostiga oladi. Boshqa rivoyatda Allohning arshindan boshqa soya bo'lmagan holatda deb kelgan. Shu rivoyat yuqoridagi rivoyatni tafsir qiladi. Ya'ni Allohning soyasidan maqsad arshining soyasi. O'sha arshining soyasiga oladi Alloh taolo. Birinchisi odil imom boshliq ya'ni. Ikkinchisi Allohning ibodatda o'sgan yigit, xuddi shunday qiz ham. Uchinchisi qalbi masjidlarga bog'langan kishi. To'rtinchisi Alloh yo'lida yaxshi ko'rishib, shu yo'lda jamlanib, shu yo'lda ajrashgan 2 kishi. Beshinchisi bir mansabli, chiroy egasi bo'lgan ayol o'ziga chorlaganda men Allohdan qo'rqaman degan inson. Oltinchisi bir kishiki sadaqa qilib maxfiy qilgan toki o'ng qo'li qilgan nafaqasini chap qo'li bilmaydigan darajada, ya'ni bu mubolag'a, shu darajada maxfiy qilgan. Yettinchisi Allohni xoli holda zikr qilib ko'zi yoshga to'lgan inson deganlar. Vallohu alam.